Mani elim, illatim, oyginadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam salomatligi bor, oqibati oxiri tagidagi odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani elim, o'zbegim, millatim, mani g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyi mani, bo'ldim gadoyi mani. Yana bu markazim dono dunyoning olamida mani. Olamida mani. Minnatdorman, shukur qilarim bor kecha-yu kunduz. Ota-onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz.